Aya, Saidapam qatiq so'rab chiqqan ekan, olib beraveraymi? Beti yo'q betasirlar, kunda mana shu narsa so'rab chiqishgan ekan. Jonga tegdi shular narsa so'rab chiqishi. Shatga ko'chib chiqib yashashaversin undan ko'ra. Nima deya, unda yo'q devoraveraymi? Yo'q degan. Hey. Saidapa, uyimizda qatiq yo'q ekan. Voy, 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 farosating qursin, boshingni olib urganmi qiz? Voy, Saidaxon, to'xtang, jon qizim, jon bolam, 1 litr bir paqir qatiq beraman, jon bolam. Yo'q, qaytib so'ramayman. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Shu kungacha nima olgan bo'lsam, hammasini qaytarib olib chiqib beraman. Voy, bunaqa qo'shnilardan. Bor, yo'qol, nima turibsan? Yo'qol, qatiq olib chiq, tez, tez. Oshxonaga kir, oshxonaga, oshxonaga.